Narxlarni yana sindirishda davom etamiz. Navbatda yana bitta Lacetti'miz keldi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Motor korobka hadolar yaxshi holatda. Narxi boshida aytamiz, narxini oxiri qo'lga tegishi $3450 ga sizlarga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti 1.8 holati yaxshi holatda, ikkinchi pozitsiya. Motorlari bor. Salonlari zo'r holatda turibdi. Kraskasiga kelsak, kraskasi strajniy udarlari yo'q. Kraska bo'lsa shunaqa kalinka shunaqa sepish kerak. Bir 20-30% kraskasi bor. $3450 ga zo'r narxda mana Lacetti'miz keldi. Balonlari yaxshi holatda. Kelib bosib boringlar. Bunaqa arzonlari faqat Avtosherxonda bo'ladi. Like bosib, podpiska bosib turasizlar. Sizlar uchun shunaqa arzon mashina qo'yishda davom etamiz. $3450 ga bosib boringlar. Manzilimiz Qo'qon, Buvayda 5 tarakka kelib baraka qilib olib ketaverasizlar. Pastga nomerlarni yozib qo'yamiz.